Zerikib qolmadinglarmi? Mana laminatni bir-biriga kiygizdim. To'g'ri, endi mana bunaqa mana ozgina shilingan joylari bor. Buni artib qo'ydim. Mana bitta artirmagani turibdi. Taxminan tak 30 kvadrat bo'lsa kerak, adashmasam. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar, narx-navosini kelishamiz hammasini olganga. Ikkita darvoza bor. 1 milliondan berib yuboraman. Ikkita darvoza 3 metrga 180 bunisi, 3 metrga 190 bunisi. Kelaverasizlar, aloqaga chiqinglar. Buni arzoni ham bor, 18 minglik. Jigarrangga. Bu qalinroqda. Qalinligini qarang. Kichkina barmog'imizni qo'ysak. Qalinligi ham нормальный ekan. 1 santimetr bo'lsa kerak u. Aloqaga chiqasizlar, qiziq bo'lsa, rahmat.